Assalomu alaykum azizlar. Ushbu bemorimizda 12 avval otoplastika amaliyotini o'tkazganmiz. Oldingi holatlarni ko'rishlaring mumkin. Hozir pastda qo'yamiz uning rasmini albatta. Bemorimizning quloqlari juda katta edi. Ya'ni ikkala quloqlar ikki xil asimetrichni bor edi. Doposli rasmni sizlarga pastda ketadi. Hozir men sizlarga rezultatimizni, ya'ni 12 kunlik rezultatimizni ko'rsatib o'tmoqchiman. Juda ko'pchilikda bunaqa savol qiynaydi. Operatsiyadan keyin chandiq qoladimi, necha kunda yaxshi bo'lib ketadi, qanaqa holatlar kuzatiladi? Xuddi shularga men hozir imkoniyat darajasida sizlarga javob berib o'taman. Endi yaqinroq kelamizda mana quloq reliflariga e'tibor beramiz. Bemorimizda mana do rasmini topsak qo'yamiz. Hozir do rasmida umuman quloq reliflari yo'q edi. Quloq reliflari shakllanmagani hisobiga shalpang quloqliklari mavjud bo'lib, xuddi mana bu qismi quloqimizni zavetok deb ataladi. Bu yoqqa mana qalam turgan joyda turardi-da. Hozir endi shakllantirib berganmiz. Mana chiroyli holatga kelgan mana protezavitoklari shakllantirilgan, ya'ni haqiqiy anatomik strukturalari bor. Ya'ni qizarish, ko'karishlar bu minimalni, bu hali yo'q bo'lib ketadi, chunki bu 12 kunlik natija. Chunki bu qizarishlar, atoklar to'liq qaytish uchun kamida 3 oy vaqt kerak bo'ladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin, juda ham chiroyli, haqiqiy, tabiiy, ya'ni boshqa operatsiyalarga o'xshab, hali quloq yopishib, hali bu joylari yo'q bo'lib qolmagan, haqiqiy tabiiy holatda qolgan. Endi bu quloqimizni ham ko'ramiz. Mana bu quloqimizni ko'rsangiz, mana xuddi tabiiy. Bu quloq uncha katta emas edi. Mana bu quloqda reliflarni ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli bo'lib chiqqan. Endi bu quloqni qaytamiz, chunki bu quloq super bo'lganda o'zi. Chunki bu quloq vobshe katta edi. Endi operatsiyamizda oddiy bitta ukol bilan mesni anesteziya, ya'ni mahalliy og'risinlantirish ostida o'tadi. Yoshi kattalar bo'lsa, masalan, 12 yosh, 13 yosh, 14 yoshdan yuqori bo'ladigan bo'lsa, obshiy narkoz shart emas. Chunki og'riqsiz operatsiya o'tadi, to'g'rimi? Operatsiya payti og'riq bo'ldimi, bo'lmadimi? Yo'q, bo'lmadi. Bo'lmadi. Xo'p. Azizlar, bizlarni kuzatishda davom etinglar. Bundan-da zo'r va bundan-da yaxshi natijalarni sizlar bilan bo'lishib boramiz.